Buxoroda bomba aksiya, hali bunaqasi bo'lmagan. Narxlarni sindiramiz. Jalyuzi pardalarimiz. Bizda, ya'ni bu uylar va ofislar va ishxonalar uchun jalyuzilarimiz mavjud. Bular ana bu masalan ishxona, ofislar uchun juda qulay jalyuzi hisoblanadi. Bu turdagi jalyuzimiz esa uyingizga boshqacha ko'rk bag'ishlab turadi. Obunachilar, bizga yangi fasondagi jalyuzi pardalarimiz kirib keldi. Xo'sh, obunachilar, navbatdagi xonadonimizga dike jalyuzimizni o'rnatib berdik. Xizmatimizga o'zingiz baho bering. Bu esa pliz jalyuzimiz bo'ladi. Jalyuzi xizmatimiz kimga ma'qul bo'lsa, ekran yuzidagi nomerlarga aloqaga chiqaverasiz.